Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayıyoruz. Leksiyada Sadaqacı Rozi, Washington'dan sözleyimiz. Bugünkü islağa 2023 10. ayının neçe 17. günü var? 16. günü. 16. günü. Qaysı başına acayip bir kıldım ha. Leksiyada Sadaqacı Rozi, Washington'dan sözleyimiz. Bugünkü vaziyetimizin eşyak vatandaş hazır İsrailiyede umumizlik hücum kılışqa məsələn Casa Gazağa umumizlik hücum kılışqa tayyorlıq ketib atıdı. Onun için baş tarafta andın Amerika Qoşmuş Ştatlarının tünügün 15. günü de Aksaray Devlet Bexatarlığı məsləhətçisi Jack Sullivan İran'ın bu urushqa aralashib qalishidan ogohlantirish bergandek bir ishga gap qildi vatandaş. Mushlarni qo'shganda hozirgi vaziyatda İran agar bu urushqa aralashib qolsa o'rta sharqning vaziyati yana qandoq bo'ladi? Mana shu to'g'ri sizlarga tayyorlagan leksiyalarimizni ondan keyin andırman tünügün sizlarga va'da berib, zaten İsrail'e Palestin degan o'rtasida bu ikki davlat, ikki xalq, ikki millat o'rtasidagi majroning boshlanishi munosabatlik, ya'ni kichikgina bir tarix, o'zi yozilgan tarix to'g'risi masalan Yerusalimning o'rni kim, Yerusalimning o'rni masalasida kim gap qilish kerak deydigan 2000-yili bular Yerusalimni Birleşken Devletler Teşkilatı'nın Pen Medeniyet Komiteti tizimga aldırış, medeniyet mirasları qatarida tizimga aldırış to'g'risida 3 devlet o'rtasidagi talash tortish, munozara, hatta bir-biriga yo'l qo'ymaslik degandek. Masalan bu 3 devlet Iordaniya, İsrailiya, Palestin. Onda 4-cü bo'lib bununla aralashgan Türkiye. Mush davlatlar o'rtasida bu to'g'ri so'zlangan kichikgina bir tarixni vatandoshlarga topshirib, zada Palestin bilan shuningdek ko'rib olsa, Palestin bilan İsrailiya o'rtasidagi bu ish nima ish degan bu savolga qisqacha bir javobda ega bo'la olaysan. Men undan bugun bir bet tayyorlab keldim vatandosh. Avval sizlarga so'zlaydigan reksimiz mundaq. Mavzumunda. O'rta Sharq jiddiyleşti. Aksaray bexatarlik maslahatchisi her vaqt tayyorlik qilishimiz lozim deb ko'rsatdi. Mavzuli xabar 10. ayning 15. kuni Erkinlik Vaqt gazetida e'lon qilindi. Xabar bundoq boshlanadi. Hamas İsrailiye'ye tuyuqsiz hücum qilgandan keyin İsrailiye Hamas'a zarba berib qolmasdi. Belki Livan Hizbullah tahrir mi? Hizbullah partisi Suriye şunaqa İsrailiye o'rtasida sürkülüş paydo bo'ldi. Mush arlıqda azdır, ko'pdir. Hizbullah, Livan, Suriye, anda qo'shimcha İran mı bunun içinde? Azıla sürkülüş paydo bo'ldi. Aksaray bexatarlik maslahatchisi Jack Sullivan 15. günü Amerika matbuotlarının ziyoratini qabul qilganda bundoq ko'rsatdi. Men İsrailiya bilan Hamas to'qinishining o'rlash xatari bor deb hisoblayman. İsrailiya Hamas o'rtasiga to'qinishning o'rlash xatari bor deb hisoblayman. Hizbullah partiyasi shimolda, masalan Palestinning shimolida ikkinchi sep etishi mumkin, ikkinchi urush sepi etishi mumkin. İran ham bu to'qinishga qatnashishi mumkin deb ko'rsatdi vatandosh. Aksaray bexatarlik maslahatchisi Jack Sullivan. İkinci bir mavzu dikkat qiling, endi İsrailiyaga ogohlantirish berildi.
Prezident Joe Biden tunji qatim ifade bildirdi. Mavzuli xabar 10 ayning 15 kuni Van Bit orbitida e'lon qilindi. Xabar bunday boshlandi. Hozirgacha Prezident Joe Biden İsrailiyani qo'llab tanqid qilishni rad qilib kelgan. Haftaning birinchi kuni 1 soatlik programmada bevosita muxbirning ziyoratini qabul qilganda bunday ko'rsatdi. İsrailiya Gazani qayta egallab olmasligi lozim. Hamas İsrailiyaga hujum qilgandan keyin Prezident Joe Biden tunji qatim ifade bildirib, İsrailiya o'zini tutib elishi kerak deb ko'rsatdi. Gazada yurmazgan ishni Hamas paydo qildi. Hamas bu radikal tashkilot barliq Falastinlikka vakillik qila olmaydi. İsrailiya Gazani egallaydigan bo'lsa, xato bo'ladi. Anda yana bir xabar vatandaş fursat yer shari Axunumlar Komiteti yoki imomlar komiteti musulmonlarning Hamasni qo'llashini chekladi. Musulmonlarning Hamasni qo'llashini chekladi. Mavzuli xabar 10 ayning 15 kuni Bekirat orbitida e'lon qilindi. Xabar bunday boshlandi. Yer shari Axunumlar, ya'ni imomlar komiteti Hamasning İsrailiyaga hujum qilganligini ayblab, bu terrorist tashkilot to'g'risida chiqarilgan hukmni qo'llaydiganligini bildirdi. Bu komitet dunyoda eng chong komitet. İslam dininin o'xshash bo'lmagan guruhlari, iddiy aqimlari, diniy akobirlari tarafidan tashkillangan tashkilot. Hukumatsiz tashkilot. Yer sharida 1470 nafar musulmon kishidan tashkillangan. Axunumlar ba'zida imom deb atiladi. Axunum kalimasi yaksin ba'zi imom deb atiladi. İmam Paris tilida o'qituvchi, olim, bugünkidek professor degandek ma'nolarni berdi. Iroqning Najaf shahriga joylashgan Axunumlar komiteti Hamasning 10 ayning 7 kuni İsrailiyaga hujum qilganligini aybladi. Hamda bu tashkilot Axunumlar komiteti Juyishlar bilan bir safda turib, Hamasning ISIS'larga o'xshash terrorlik hujum qilishiga o'rtaq qarshi turamiz deb ko'rsatdi. Xalqaro imomlar tashkiloti 10 ayning 7 kuni Hamasning İsrailiyaga hujum qilganligini aybladi. Hamda bu tashkilot Axunumlar komiteti biz Juyishlar bilan bir safda turib, Hamasning ISIS'larga o'xshash terrorlik hujum qilishiga o'rtaq qarshi turamiz deb ko'rsatdi. Xalqaro imomlar jamiyati yoki Axunumlar jamiyatining bir komitetning buyrug'i ekan juma vatandosh. Axunumlar komiteti bizning a'zolarimiz. Butun yer sharida Axunumlar rahbarlik qiladigan rayonlar İslam komitetining buyrug'iga amal qilib, Fatvo chiqarish komiteti 2023 yili 3 ayning 9 kuni Hamas to'g'risida chiqargan buyruqqa amal qilib, ya'ni Hamas chiriklashgan insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilgan tashkilot. Musulmonlarning bu tashkilotni qo'llashini, i'oni berishini, bu tashkilotga a'zo bo'lib kirishini va terrorist tashkilot uchun duo qilishini cheklaydi deb chiqarilgan buyruqqa amal qilishni talab qildi. Demak, bu Hamasning İsrailga hujum qilishini bilgandek 3 ayning 9 kuni, bu yil 3 ayning 9 kuni Xalqaro imomlar tashkiloti buyruq e'lon qilib, fatvo chiqarib, Hamasga i'oni berishini cheklagan
Hamasga duo qilishni cheklagan, Hamasga a'zo bo'lib qatnashishni cheklagan. Shundaq yani nima? Chunki Hamas insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilgan xiyonatchilar. Yani chiriklashgan parxo'rlar tashkiloti degan ma'noda buyruq e'lon qilib bo'lgan gap 3-oyning 9-kuni vatandosh. Endi hozir 10-oyning 7-kuni kelganda shu Hamas raketa orqali Isroiliyaga hujum qilib bugungi O'rta Sharq urushini paydo qildi vatandosh.